3. bab, siz anglashni xalısınızla, bala ھەممىنى sizgə ئېتىپ بېرىدۇ. Uyga qaytib kelgandan keyin dada 5 balasini bir yerga jam qildi. U bu xil yig'ilishning ko'pchilikka aramsizlik olib kelganligini bilsa-mu, biroq bu qitim tirishchilik orqali oilasining holatini o'zgartmoqchi edi. Men texim yaxshi bir dada bo'lmoqchiman, dedi u nihoyat samimiylik bilan. Rastimni aytsam, sizlardimi o'zgarish bo'lsa-kan deb o'ylayman, dedi u kulib turib. Kasbda muvaffaqiyat qozonish uchun ilgari men nihoyat tirishib ishlaydim. Biroq turmushimdagi eng muhim bo'lgan sizlarga sal qarab keptiman, dedi. Arqadilla o'z o'rganib kelgan 1 minutlik tanqidni bolalarga so'zlab berdi va bolalarning savollariga samimiylik bilan javob berdi. U bolalarga o'zining kichik vaqtida mush usulda boshqarilishni nihoyat orzu qilganligini, biroq fursat bo'lmaganligini aytib berdi. Andin u har bir bolasiga o'xshash tanlash fursati berdi. Ular savallik o'tkazganda burunqiga o'xshash jazoni qabul qildi yoki 1 minutlik tanqidni qabul qildi. Bu ikki xil tanlash odamni o'ziga qiziqtira olmaydi. Shunga hech kim eg'iz ochmadi. Balalar savallik o'tkazganda ularga 1 minutlik tanqid elib berish ularga yaxshi bo'lish uchun bo'lsa-mu, biroq ularga zo'rm-zo'r qabul qilg'izsam bo'lmaydi, deb o'yladi dada. Dada o'zining xizmat tajribalariga asosan tuvandikidek yakun chiqardi. Agar ma'lum bir qaror chiqaruvchilarning tub manfaatiga chetishlik bo'lsa, u chaqda saylovchilar bu qarorning muvaffaqiyatli ijro qilinishini orzu qiladi. Shuning bilan u ko'pchilikka buni bir maydon qimar desak, sizlar yoki utvolsizlar yoki uttirsizlar. Agar bu xil yangi usul bizga xo'shallik olib kelsa, u chaqda biz utgan bo'lamiz. Undaq bo'lmasa, biz tanglashimizda hammish asli qaytadi, dedi. Cho'ng o'g'li 10 yoshga kirib qolgan bo'lib, har qanday ishga faqat rozi bo'lmaydigan bola edi. U ifodasini bildirib, "Mening chatqim yo'q, ishga foydasi bo'lmaydi", dedi. "Bo'ladi, agar sen o'zing xohlasang, seni burunqiga o'xshash boshqaray", dedi dadasi. Andin orqaga burilib, "Qolganinglar qanday qilsizlar?" deb so'radi. Aksiga qo'llangan bu xil usuldan bolalar allaqachon zerikkan edi. "Men yangi usulni qabul qilaman", dedi ikkinchi qizi. "Menmi shu", dedi cho'ng qizi bir qarorga kelib. 9 yoshga kirgan o'g'li, "Men ahvol qarab bir qaror chiqarsam bo'lamdi", dedi boshqana ovozda. Dada kulib ketdi. "Undaq bo'lsa, buningdan keyin yana davomliq kasanga tayoq yeysanjimi?" dedi dada. "Ha, bundaq bo'lsa, men yanala tanqidni qabul qilay", dedi shakichik aldirab. Arqadan dada nihoyat oqilona bo'lgan bir ishni qildi. U samimiylik bilan bolalarga, "Rost gapni qilsam, o'zimning 1 minutlik tanqidni qila oladigan yoki qila olmaydiganligimni bilmayman. Men o'zimning hissiyotini ifodalashga uncha usta emas. Dadamningmi mening oldimda o'z hissiyotini izhor qilganini ko'rib baxmagan. Shunglashqa o'zimni o'zgartira oladigan yoki o'zgartira olmaydiganligimga aniq bir narsa deya olmayman", deb iqror qildi. Cho'ng o'g'li, "Eng bo'lmaganda sinab ko'rmamsiz", dedi. Dada cho'ng o'g'lining so'zida o'ziga bo'lgan o'chmanlik yoki umid yo'chirganligini bilolmadi. Biroq u yana bir oz masxarlikning aralashganligini his qildi. Chunki bayatdan bu bola bu xil usulning foydasi bo'lmaydiganligini aytgan edi. Endi bo'lsa, uning sinab ko'rishini aytib. Endilikda bolalar dasa qoyil bo'lishga boshladi. Chunki ularga 1 minutlik tanqidni gap agitib o'ltirmasdan udulla degan va har bir bolaga tanlash fursati bergan hamda samimiylik bilan o'zining 1 minutlik tanqidni yaxshi qila olmasligi mumkinligini aytgan edi. Bu qitimliq oila yig'inidan keyin dada 5 bolaning ichidagi 4 bolaga 1 minutlik tanqid orqali boshqarish usulini qo'llandi. Dastlabki boshlanishida yangi usul har bir bolaning qarshilashiga
uçurdu. Her bir bala amalının bariçe dadısını bu xil adamla avara qıldığan usuldan vaz keştirmekçi buluşdu. Dada ularga sözlegen çağda ular başqa joyga qarab olatdi. Ba'zida deriz sirtiga zerikishlik bilan qarsa, yana ba'zida to'g'risiga tikilib qarab olatdi. Qayerga qarash muhim emas. Muhimi dadasining ko'zdan o'zlarini qochirish edi. Ular ba'zida dadasining gapini mansitmagandek sabiylarcha kulib ketadi. Әмділі маңған қысы болса, xuddi ətrafdakı barlıq mövcudatdan aloqasini uzgandek, umaq qo'llar bilan qulqini etib, ağzını chim yumbulatdi. Kichik o'g'lining yelisi bo'lsa, xubsizlik bilan to'xtamay beg'ishiga qarash bo'lib, u orqali dadasiga vaqtni bildirmoqchi bo'ladi. Amaliyotda uning qo'lida soat yo'q edi. U o'zining 1 minutlik tanqidni qabul qilayotganligini biladi. U dadasiga uning qandaq ish ekanligini tushunganligini bildirmoqchi edi. Albatta, ba'zida ular dadasining gapini davomlashtirg'izmay chiqib ketmoqchi bo'lishadi. Biroq dada izchil davomlashtirdi. Balalar qandaqli usul qo'llanib 1 minutlik tanqidning unumini ojizlashtirmoqchi bo'lishidan qat'iy nazar dada qilchim bilan qo'yib davomlashtirdi. Ahirda dada ko'nglidagini aniq ifodalab beralaydigan bo'ldi. Uzun o'tmay bolalarmu o'zlari o'tkazgan xatoliklarning dadasiga achchiqlanish, g'azablanish, azoblanish va yoki boshqa oqibatlarni elib kelganligini his qildi. Ular o'zlarining ish harakatini dadasining tasdiqda qabul qilganligini biladi. Ularmu dadasiga bu xil azobni elib kelishini xohlamaydi. Ammo odamni eng azoblaydigani tanqidning oxirgi yerimi edi. Dadasi o'zini besib olgandan keyin mehribonlik bilan ularning mo'rilarini silg'anida yoki ularning qo'llarini tutib turib, ularning nayt yaxshi bola ekanligini, undaq ishlarni qilmaslik kerakligini aytganda, bolalar nayt o'kinish his qiladi. Oxirda dada ularga o'zining ularni nayt yaxshi ko'rganligini aytadi. Mana bu dal bolalarning anglamoqchi bo'lgan so'zi edi. Biroq bular endi boshlagan vaqtda ularning ish harakatida hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Dastlabda 1 minutlik tanqidning yerimiga kelganda bolalar dadasi bilan takalishadi. Ular doim o'zlari o'tkazgan savalliklar uchun har xil bahona izlashga tirishadi. Hamda har bir bahonani dadasiga so'zlab berishni o'ylaydi. Ular o'zining harakatlarini aqlgan siri o'zining haqiqatan xatolashganligini his qiladi. Ular takalashgan vaqtda achchiqdan yerilib ketay deganda da ularga varqirab turib, "Sen bilan munozir qilmoqchi emasman. Men sana o'ylaganimni aytdim. Agar sen meni ashundaq ko'p so'zlasin desang, bo'ladi. Men bu davomli so'zlayveray", dedi. Balalar nayt tezli shuni payqadiki, ular qaysi ishni xato qilmasin, dadasi ularning o'tkazgan xatoligiga bo'lgan hissiyotini nayt aniq qilib aytadi. Keyin u yana bir ish qilib, oilaning kayfiyatini ko'rinarli o'zgartdi. U balalarning tanqidni anglab bo'lgandan keyin vaqt chiqarib o'zi bilan parang selishga, o'ziga aytmoqchi bo'lganlarini qo'rqmay aytishga rag'batlantirdi. Odatda balalar dadasining gapini yaxshi o'ylagandan keyin uning gapining nayt o'rinli ekanligini his qiladi. Shunlashqimi uni istab berib paranglashmaydi. Ammo balalar birozdan keyin kelib, uning bilan so'zlashmoqchi bo'lganda, u nayt astoydillik bilan angladi. Umu balalarning o'zining gapini astoydillik bilan anglashini umid qiladi. Balalarimni mening gapimni astoydil anglasin deydiganman, o'zim cho'qim ularning gapini astoydil anglashim kerak. 1 minutlik tanqidning ilib berilganiga endi teg'i bir necha hafta bo'lgan bo'lsa-mu, dada balalarning ko'p qismining ish harakatida ko'rinarli yaxshilanishning bo'lganligini his qildi. O'zgarish ko'zni yumib ochquchilik vaqtda yuz bermaydi albatta. Mush kichikgina muvaffaqiyat uchun dada qanchalik tirishchilik ko'rsatdi, ha? Gerçi doktor onunğa 1 minutlik tanqidning nayt yaxshi unum ko'rsatganligini burunli aytgan bo'lsa-mu, dada balalarda yuz bergan hayron qolgudek o'zgarishni
ko'rgan chaqda nihoyat xush bo'ldi va bir oz ansirabmi qoldi. Bir kuni u kichik o'g'ildan 1 minutlik tanqiddan iborat bu xil boshqarish usuliga qanday qaraydiganligini so'radi. "Men ancha yoqtirmadim", deb javob berdi kichik o'g'li. U odamning ko'nglini g'ash qilib qo'ydi ekan. Yana tahi nihoyat uzun vaqt o'tsimi odam unutib ketolmaydi ekan, dedi. Dadasi nihoyat hayron bo'lib yana so'radi. "Kasamga urgandek azoblanmamdi ekansan?" "Kasamga urgandimi bakrak azoblanman dada. Men u xil tuyg'uni, ya'ni o'zimning xato ish qilib qo'yganligimni his qilgan u xil tuyg'uni faqat yaxshi ko'rmadim. Uning ustiga bu xil tuyg'u kassiga tayoq yegandimmi uzoq davom qildi ekan. Men doim mening yaxshi bola ekanligimni aytganingni o'ylab qolaman." Dada o'zining amdi javobga erishganligini his qildi. U nihoyat tezla bolalarning ish harakatidagi ko'rinarli yaxshilanishini ko'rib qolmasdan, balki yana bolalar bilan bo'lgan munosabatning yaqinlashayotganligini his qildi. Ko'rib olishga bo'ldiki, bolalar haqiqatanmi o'zining xato ish qilib qo'yishini yoqtirmaydi. Biroq bu ularning o'ziga bo'lgan ishonchisiga ta'sir qila olmaydi. Biroq dadini xushal qilgan yeri shuki, bolalar uning bilan bara-bara yaqinlashishga boshladi. Bolalar o'zlarining savallik o'tkazsa taqibga uchraydiganligini, o'zlarining yaxshi bola ekanligini, yana dadasining o'zlarini nihoyat suydiganligini bara-bara tushundi. Albatta, dada boshdan oxir ularni yaxshi ko'radi. Biroq u 1 minutlik tanqidni qo'llangandan keyin uning oilasi texmi inoq o'tishga boshladi. U o'ylanib qoldi. Söyleyish va so'yishni his qilish o'rtasida nihoyat zo'r farq bor ekan. Bolalar o'zlarining yaxshi ko'ringanligini his qilishdi. Chunki dada o'zining ularga bo'lgan muhabbatini ifodalagan edi. Uning ansirganidek boshlanishida ochiqlangandan keyin darhol o'zining bolalarga bo'lgan muhabbatini ifodalash uningga nisbatan haqiqatan ta'sir keldi. Bak ochiq kelgan chaqda ba'zida bolalarga ularning yaxshi bola ekanligini, ularni nihoyat yaxshi ko'rganligini deyishni unutib qoladi. Biroq orqa-orqadan qilavergandan keyin oxiri u bargan sari yaxshi qilishga boshladi. U bolalarning xato ish qilganligiga bo'lgan noroziligini tulib tashqan hissiyot bilan aniq ifodalab bera oladigan bo'ldi. Andin o'zini tutib olgan holda ularni nihoyat yaxshi ko'rganligini, hatto ular savallik o'tkazgan chaqdami o'xshashli ularni yaxshi ko'rganligini aytdi. O'zida ishonch shakllangandan keyin u bolalarni samimiylik bilan o'zlarining ko'ngildagini so'zlashga rag'batlantirdi. Bara-bara bolalar bir-birlab kelib, uning bilan yolg'iz paranglashib, o'zlarining ko'nglida o'ylaganlarini aytdi. Ularning hammasining o'ziga tushliq noroziligi va bosh og'riqlari bor bo'lib, ular bularning birini yo'shirmay dadasiga aytib berdi. Ularmi o'zlarining dadasini nihoyat yaxshi ko'rganligini aytadi. Ular dadasini nihoyat chong quchoqlaydi. Ba'zida nihoyat uzun quchoqlab turg'achqa dada bir oz o'ng'aysizlanib qoladi. Biroq u bundoq bo'lishni haqiqatan yaxshi ko'radi. Eng oxirida hammadan norozi bo'ladigan cho'ng o'g'li uni istab keldi. Bu yosh umrdagi eng cho'ng avorchilikka uchragan bo'lib, kimdan yordam so'rashini bilolmay qolgan edi. U ini-singillarining dadasi bilan bo'lgan munosabatining bara-bara yaxshilanganligini ko'rib, o'zining ularga o'xshash bo'lishni o'yladi. U sinab ko'rishni qaror qildi va barliq ishlarni dadasiga aytdi. U o'z qilgan hamma askiliklarni bir-birlab aynan so'zladi va jimit o'ltirib oldi. Aniqki, u yordam izlayotdi. Dadasi bu urushqoq bolasini ham yaxshi ko'radi, ham o'ch ko'radi. Nimishqadir cho'ng o'g'li oldida o'zining hissiyotini ifodalashni bir oz qiyin ko'rdi. Biroq u bolalarning ehtiyojli bo'lganini va o'ylaydiganligini o'zining bola bilan bo'lgan samimiy suhbat ekanligini biladi. Nihoyat kechikkan 1 minutlik tanqid oxir boshlandi. Dada bolaning ko'ziga tikilib turib, "Sen boshqalarning mol-mulkini vayron qilding. Butunlay kerakdan chiqarding. Bunda qilsa bo'lmaydiganligini o'zing aniq bilasan. Sening qilganlaringga chidag'uchiligim qolmadi.
Mən toyub ketdim. Bək açığım kelyotidi. Açıqdan yerilib ketay dedim. Dadaning yuzlari qizdirib, bo'yindagi tomirlarmi ko'p ketgan edi. U necha yildan beri yig'ilib qolgan achchiqning hammasini bir ahli chiqarib olmoqchi bo'ldi. Biroq u achchiqni uzoq davomlashtirmadi. U achchiqlashning vaqti uzoq bo'lmasa-mu, buningdan keyin achchiqni chiqarib olish fursatining yana borligini biladi. U balaning ko'ziga tikilib qarab turib, "Bak achchiqim keldi" deb nayt tezla yana bir qitim takrorladi. Amdilikdagi qisqa sukutda cho'ng o'g'li dadasining g'azabini his qildi. Bala bu xil tuyg'uni faqat yoqtirmadi. Bu vaqtda u dadasiga tish tirnig'icha o'sh bo'lib ketdi. U dadasining qo'llangan bu usulni yoqtirmadi va o'z o'tkazgan savalliklar uchun har xil bahona izlashga boshladi. U amd eg'iz ichib radiya bermoqchi bo'lganda dada eg'ir o'qtartib qo'lini balaning mursiga yennikkan qo'ydi. U nayt muloyimlik bilan "Balam, sen qandoq qilganda texim yaxshi bo'lib bo'lalaydiganligini bilasan. Sening u ish harakatlaringga solishtirganda sen o'zing asli yaxshi bala. Sen vayron qilgan u narsalarni cho'qim to'lishing kerak. Sening mushundoq qilalaydiganligingga ishonman. Chunki sen yaxshi bala. Bu nuqta har ikkimizga ayon. Balam, sen nayt yaxshi, haqqoniy va samimiy bala." Dada birdam to'xtab olib andin. "Balam, men seni bək yaxshi ko'raman" dedi-da, xulash kelib balasini chin quchoqladi. Cho'ng o'g'li bir oz qangrab qoldi va dadasini quchoqladi. Biroq nayt tezla dadasining qo'ynidan ayrilib chiqib, dadasining yendan ayrildi. Shu kuni kashqurliqi cho'ng o'g'li o'z vayron qilayotgan narsalarni to'lashga xushallik bilan qo'shildi. Necha kun o'tgandan keyin u tashabbuskorlik bilan kelib, dadasi bilan muntashdi. Biroq u yana erkin bo'la olmadi. Faqat "Rahmat dada" deb chiqib ketdi. Dada balasining oddiygina bu bir jumla so'zdan nurg'un narsalarni his qildi. Uzoq o'tmayla bu dada bir minutlik tanqidning 5 balasini boshqargan birdan-bir usul bo'lib qolganligini bayqadi. Qisqagina necha oy sinash orqali nihoyat yaxshi unumga erishgan edi. Hozir hamma balasi nihoyat adabli bola bo'lishni xohlaydigan bo'ldi. Hatto doim tanqid yeydigan cho'ng o'g'lining ish harakatidami yaxshilanish bo'lib qolmasdan pozitsiyasimi yaxshilanishga boshladi. Balalarda oxiri nihoyat yaxshi bo'lgan o'zlik tuyg'usi paydo bo'ldi. Bütün oila kishilari oila turmushni barobar yaxshi ko'rib qilishga boshladi. Dada ayoli hayot chog'da bir minutlik tanqidni o'rganib olgan bo'lsa, ularning birga o'tgan kunlarining texmi xushal bo'lganligini o'yladi. Talla bosirsi vaqasiga qadar hamma ishlar nihoyat o'ngishli ketib boradi.